Zavqiddin Turopov kuylaydi. Kelin kuyovlarimiz esa o'tirib olishlariga ruxsat beramiz. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Keling. Ismat bobo, to'ylar muborak bo'lsin. Elshodbek, baxtli bo'ling. Ilohim, Allohim shirin nashaga farzandlar bersin. Farzandlaringiz to'ylarida ham mana shunday yig'ilishib, chiroyli xizmat qilish nasib qilsin. Kelgan mehmon mezbonlarga ham mana shunday chiroyli kunlar, chiroyli to'ylar qilish nasib ro'zi aylasin. Mana shu Samarqandga tashrif buyurishimiz, bu Dostonbek kursdoshimiz bo'ladi, ham do'stimiz bo'ladi. Shu orqali kelib xizmat qilib turibmiz. Xonadon egalariga bitta qarsak chalib qo'yamiz, azizlar. Baxtli bo'lsin. Keling, kuyov. Do'stlarga yozibsiz to'kin dasturxon. Shodi xurramligingiz muborak bo'lsin. Bir qo'lda tuzi, bir qo'lingizda non. Mana shu bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Ismatjon bobo. Mana shu ulug' kunlar muborak bo'lsin. Ismatjon bobo.